Yurtdoshlar, yana sex ham yetib keldik, yana yo'lning ustiga yaqin joyda. Ikki etaj, pastida podval ham bor. Yine ko'rib turganingizdek keng tushgan texnik. Bu yerda подъемник lar ham shu pulni ichida sotiladi. Kompressorlar, подъемник lar. Bu yerda yana ikkinchi etajimda ham shunning bir past 54 kvadrat, 55 kvadratmi, 54 kvadrat, короче. Tepa ham shunday. Past ham, podval ham shunchalik bor. Plitalar bilan bostirilgan. Plitalar bilan bostirilgan. Bu yer ham, tepasi ham, и past ham, podval ham. Kimni qiziqtirgan bo'lsa, shu yo'lni ustidan qidirib yurgan bo'lsangizlar, texnik новый ishlab chiqarishadigan dokument hammasi tayyor, do'stlar. Ekranda nomerlarni qo'yamiz. Telefon etsangizlar, kelib ko'rsatamiz, do'stlar. Pulni to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu yerni puli 37 ming dollar deb turibdi uy egasi, qaytaladi aytilib turgandan, do'stlar. Esa hammaga sog'lik salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz.